pul chiqarishga keladigan bo'lsak, bu yerdan bemalol Kiwi hamyoningizga pullarni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda yozilgan masalan, bugungi kunda pul ishlash uchun hech qanaqangi tajriba, bilim va hatto sarmoya ham talab etilmaydi do'stlar. Chunki bizning o'rnimizga ish qiladigan, o'ylaydigan, fikrlaydigan aqlli neyrosetlar yaratilgan. Va bugungi videoda ham albatta shulardan bir nechtasi orqali biz qanday qilib pul ishlashimiz mumkin ekanligini ko'rsatib o'taman va bir boshdan takrorlashingiz mumkin bo'ladi. Hammaga salom do'stlar. Sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va albatta siz agar kanalda yangi bo'ladigan bo'lsangiz, kanalga o'tib boshqa videolarga ham baho berishni tavsiya etaman. Va albatta, agarda siz oldindan kuzatib borayotgan bo'lsangiz, albatta bilasizki, mening sxemalarim O'zbek YouTube'da nomer adinlarda. Shuning uchun qulayroq o'rnashib olib, videoni diqqat bilan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Xullas, kanalga obuna bo'lib qo'yish va albatta Telegramdagi EasyMoney777 kanalga o'tib ham obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasa, aynan kerakli barcha ssilkalar ushbu kanalda bo'ladi. Biz esa boshladik. Va bizga birinchi kerak bo'ladigan sayt bu Solid.ru degan sayt bo'ladi. Bu sayt batafsil ro'yxatdan o'tishlari bilan birga mening Mr. Uzbek Flat kanalimni ko'rsatib o'tganman. Buning uchun bosh sahifaga qaytasiz va kanali bo'limiga o'tishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek Mr. Uzbek Flat kanali ham mavjud. Aynan shuni tanlashingiz kerak bo'ladi va bu yerdan video bo'limiga o'tasiz va biroz pastroqqa tushadigan bo'lsangiz, albatta suratiga Solid.ru deb yozish ismidan chiqibdi, lekin aynan mana shu, mana ko'rib turganingizdek Solid.ru saytini ushbu videoda ko'rsatib o'tganman. Kirib bemalol batafsil tanishib chiqishingiz mumkin. Va albatta, partnerski programmalarda ishlashga qiziqsangiz, batafsil boshqa partnerlar bilan ham tanishib chiqishingizni tavsiya etaman. Xullas, saytga qaytamiz va bu yerda offer bo'limiga o'tishimiz kerak bo'ladi. Va ko'rib turganingizdek, bu yerda yon tarafda sortirovka bo'limi mavjud, ya'ni kategoriyalar mavjud. Nimani tanlashimiz kerak bo'ladi? Для женщин tanlaymiz, ya'ni ayollar uchun bo'lgan mahsulotni biz reklama qilishimiz kerak bo'ladi va bu yerda zdravya i sportni tanlab qo'ysak ham bo'laveradi qo'shimchasiga albatta va bu yerdan izlashimiz kerak bo'ladi. Endilikda biz o'zimizga kerak bo'lgan mahsulotni, ya'ni offerni, bu sayt nima bilan shug'ullanishini qisqacha tushuntirib o'taman. Aytib o'tganimdek, batafsil mana bu videoni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, bu sayt har xil kurslar sotadi, ya'ni bu sayt sotmaydi. Bu saytga mana onlayn maktablar, har xil maktablar ulangan ko'rib turganingizdek va ushbu onlayn maktablarni kurslarini biz reklama qilib beradigan bo'lsak, masalan, ushbu onlayn maktab bizga 22% o'zini daromadidan berishini aytayapti. Bu esa 38% o'zini daromadidan berishini aytadi. Va biz aynan mana shu mahsulotni reklama qilsak va ushbu mahsulotni kimdir biz orqali sotib oladigan bo'lsa, biz 38% olamiz. Albatta, sayt bularni onlayn shkolani o'zini saytida bizga ko'rsatib turganligi uchun o'ziga mana bu Solid sayti ham qanchadir foiz oladi albatta. Xullas, sayt mana shu tartibda ishlaydi. Onlayn maktablar bilan bizga o'xshagan blogerlarni birlashtirib beradigan sayt hisoblanadi. Xullas, izlashimiz kerak bo'ladi o'zimizga kerak bo'ladigan offerni. Xo'p, bu yerda bir nechta offerlar topdim. Ko'rib turganingizdek, sog'lom tana va biroz pastroq tushadigan bo'lsak, ozg'in qorin va yoki bo'lmasa tortilgan qorin degan offerlar mavjud ekan. Bularni ko'rishimiz mumkin, nimalari borligini. Masalan, bu yerda gotovi kreativlar, ya'ni tayyor reklamni bannerlar yoki matnlar bor ekan, taniqli brend va mijozlar soni, xullas bu yerda rassrochkalari, ya'ni sotib oladigan odamlar bo'lib to'lashga ham olishlari mumkin ekan. Bu yaxshi albatta biz uchun, chunki sotishga osonroq bo'ladi, ya'ni pul ishlashimiz osonroq bo'ladi albatta. Xullas, bularni ochamiz. Xo'p, masalan, Plaskiy Живот, buni ochdik, aytib o'tganimni o'qib chiqamiz va landinglari mavjud, bularni tanlashimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, suratlari mavjud va o'tib ham ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana shu tarzda ko'rinadi. Odamlar o'qib chiqishadi va masalan mana bu stat uchastkini bosib elektron pochtasini qoldirishadi va o'sha orqali ushbu odamlar bilan bog'lanishib, ushbu odam Aleksandra Bonina degan odam o'zini mahsulotini, kursini sotishi mumkin bo'ladi va bizga o'sha sotilgan kursdan bu yerda yozilishi 75%gacha berishar ekan. Ya'ni nima 75%? Bu yerda masalan 300 rublgacha bo'lgan kursga 75% va undan yuqori, masalan 20 ming rubldan yuqori to'laydigan bo'lsa, o'sha odam 7% berilar ekan, ya'ni 75%gacha puliga qarab bu yerda yozilgan bo'ladi har bir mahsulot. Xullas, birinchi qiladigan ishimiz, masalan, kerakli bo'lgan, o'zimizga yoqqan yoki odamlarga yoqadigan lendingni, ya'ni kursni desak ham bo'ladi, tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, bu yerda kitob ko'rinishida bor ekan, kirib ko'ramiz. Savollarga 31 javob, press chiqarishda 31 javob degan kitob bor ekan. Kitobni olishni bosib turib, zayfga qoldirishadi va bular bilan keyin bog'lanib o'zlarini pullik kurslarini sotishadi albatta.
Bu ham yomon emas, ya'ni bullending ham yomon emas. Bunga kirib ko'rishimiz mumkin. Marafon. Marafon krepko press. Menimcha, ya'ni ishmasam mana bu menga ko'proq yoqdi. O'zi CR ham ko'proq ekan ko'rtilganingizdek. Asosiy tilkani bosamiz. Redirect tilka. Nomini o'zimiz uchun yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda aynan bizning sxemamiz uchun drugoyni tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Sizlar xohlagan bir ijtimoiy tarmog'ingizda buni reklama qilishingiz mumkin bo'ladi. Va saqlanish tilka tugmasini bosamiz. Va pastroqqa tushadigan bo'lsak, ko'rtiringizdek bizga tayyor silka yaratib berishdi. Ushbu silklardan xohlagan bittasini tanlab kopirovat qilib olishimiz mumkin bo'ladi va keyinchalik ishlatamiz buni. Xo'p, silkani oldik. Endilikda nima qilishimiz kerak bo'ladi? Endilikda ushbu ofiyani targ'ib qilishimiz uchun, ya'ni odam jalb qilishimiz uchun bizga qandaydir istoshik kerak bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy tarmoq yoki sayt. Biz tekin sarmoyasi usulini tanlaymiz. Buning uchun bizga ijtimoiy tarmoq kerak bo'ladi. Qaysi ijtimoiy tarmoq? Pinterest nomli ijtimoiy tarmoq. Shunchaki Google ga Pinterest deb yozishingiz mumkin. Bu yerda Google o'zi ham yozib qo'yibdi. Butun jahon ideyalar katalogi deb yozib qo'yib ko'rtiringizdek, ya'ni ushbu Pinterest saytidan ko'pchilik bilsa kerak, dizaynerlar yoki o'ziga bir qandaydir ideya izlayotgan odamlar ko'rtiringizdek ushbu saytga kirib har xil suratlarni ko'rishlari mumkin bo'ladi. Ko'rtiringizdek o'zi saytni o'zi ham bu yerda yozyapti va odamlarga kirgan zahoti har xil ideyalarni tavsiya etadi. Ya'ni kimdir suratga tushmoqchi bo'lsa, nimanidir suratga tushurmoqchi bo'lsa yoki bo'lmasa o'sha foydali maslahatlar bor edim, o'shalarni aynan bu yerdan topishi mumkin bo'ladi. Va biz ham mana shu tarzda odamlarga yordam berish orqali pullar ham ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerdan shunchaki masalan Google orqali kirishimiz mumkin va nomimizni o'zgartirishimiz albatta bu yerda. Hop, nomni nima deb o'zgartiramiz? Bizni offerimiz dieta bilan bog'liq, ya'ni ozish bilan bog'liq. Shu mavzuda nimanidir yozishimiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasa o'zi, masalan, plotski животный o'zini kopirat qilib olib, bu yerga joylashtirib ko'ramiz. Ya'ni bu yerga deganim ko'pchilik bilmasligi mumkin, bu yer qayer deb. Keywords tool degan sayt mavjud, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda yoki Google'da eng ko'p izlanayotgan so'zni, ya'ni o'zingiz qaysidir so'zni yozasiz va o'sha so'z qay darajada odamlar izlayapti, o'shani bu yerda ko'rsatib berishadi. Hop, bu yerga offerni nomini yozamiz. Plotski животный va ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Odamlar nima deb izlayapti? Masalan, plotski животный 7 kun ichida. Masalan, buni kopirovat qilib olishimiz mumkin va biz Pinterestga qaytamiz. Uju men akkaunt nomini kiritib bo'ldim. Biroz videoni pauzaga qo'ygan edim va akkaunt nomini kiritganingizdan so'ng o'zingizni qiziqishingizni tanlang va shunga o'xshash narsalar chiqadi. O'shalarni bosib, o'shalarni tanlab ro'yxatdan o'tishni tugatib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Va shundan so'ng logotipimiz ustiga bosamiz, ya'ni profil bo'limiga o'tishimiz kerak bo'ladi. Nomini kiritdim, ko'rtiringizdek va ostida nick, ya'ni username yozish kerak bo'ladi. Buni qarangki, elektron pochtam Aleksandr edi va bu yerda offerni egasi, ya'ni ekspert ham, ekspert nomi ham Aleksandra ekan. Bitta harf qo'shamiz va biz tayyor nom bo'ladi. Buning uchun izmenit profilni bosamiz. Bularni o'chirib tashlab Aleksandra deb yozamiz. Agar boshqa odam qo'ymagan bo'lsa, bu nomni biz tanlashimiz mumkin bo'ladi. Agar band bo'ladigan bo'lsa, boshqa nom, mavzuga doir nom yozishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, xuddi ushbu nomimizni masalan plotski животный 7 kun deb yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Va albatta hozir bu yerda foto, ya'ni avatar ham qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Buni ham hozir internetdan yuklab olamiz. Xo'p, mavzuga doir surat qo'yib oldik. Albatta, siz aynan ushbu offerni takrorlab, ushbu narsalarni takrorlashingiz shart emas. Ay ko'rsatib o'tganimdek, Solid rus saytida turli xil offerlar mavjud. Ulardan xohlagan o'zingizga bir yoqqan mavzuni tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, opsiyani yozamiz. Opsiyasi uchun biz o'zgacha bitta saytga o'tamiz. ChatGPT sun'iy intellekti asosida yaratilgan Yukon degan saytga o'tamiz. Barcha kerakli silklar aytib o'taman. Easymoney shu 777 Telegram kanalda bo'ladi. Kirib obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Ushbu sxemada kerak bo'ladigan barcha silklarni mana shu Telegram kanalga tashlab qo'yaman albatta. Xullas, bu saytga kiramiz. Tekinga biz o'zimiz o'ylab topmagan holda video boshida aytib o'tganimdek, aqlli intellekt, sun'iy intellekt bizga yaratib berishi mumkin. Bu yerda yozamiz, masalan, bizning Pinterest akkauntimizga, mana shu nomdagi akkauntimizga opsiyani o'ylab top deb yozamiz. Kreativroq bo'l va dietologni nomi Aleksandr edi. Aleksandr deb yozib qo'yamiz. Bu yerda yozib berdi, ko'rib turganingizdek. Bu juda ham ajoyib albatta. Hech nima o'ylab topmadik. Shunchaki yozdik, nima bizga kerak ekanligini yozdik va jo'natish tugmasini bosdik. Siz bu yerda masalan o'zbekcha yozib ko'rishingiz ham mumkin. Ya'ni Google Perevodchikka siz mana shu ko'rinishda o'zbekchasini yozasiz va sizga mana shu ko'rinishda ruscha tayyorlab beradi. Masalan, hozir ko'ramiz buni. Mana biz o'zbekchasini yozdik va bizga ko'rib turganingizdek ruschasini tayyorlab berdi. Va buni kopirovat qilib olib turib, bu yerga joylashtiramiz va bizga aqlli intellekt, sun'iy intellekt ruscha matn yaratib beradi. Endilikda buni kopirovat qilib olamiz va Pinterest akkauntimizga qaytib opsiyaga joylashtiramiz. Maksimum 500 ta simvol ekan, ya'ni 500 ta harf bo'lishi kerak ekan. Buni ba'zi bir joylarini olib tashlasak ham bo'ladi. Mana shu joylarni olib tashladik va bizni opsiyamiz tayyor. Albatta, biz bu ko'rinishdagi ajoyib opsiyani yozolmagan bo'lar edik, balkim albatta, va saqlanish tugmasini bosamiz. Profil saqlanon deb yozilyapti, ya'ni profilimiz saqlandi. Endilikda profilga qaytamiz.
Ko'rtiringizdek bizni profilimiz ajoyib ko'rinishda, aksionalari ham mavjud. Xo'p, endilikda nima qilishimiz kerak? Endilikda biz o'zimizni offerimizni targ'ib qilish uchun odamlarni ushbu akkauntimizga jalb qilish uchun albatta post yaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Pinterestda bu pin deb nomlanadi, pinlar yaratishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun ham hech nimani o'ylab topishingizga hojat yo'q. Men sizlarga Telegram kanalda Easy Money Show 777 kanalda ushbu sxemada bo'ladigan barcha saytlar va ssilkalarni qoldiraman va siz ushbu saytga o'tishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda ko'rtiringizdek bizning yonimizga mana Pinterest yozilgan hamma razmer va shablonlar bilan joylashtirilgan va bu yerdan o'zimizga yoqadigan bitta ajoyib shablon tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, mana shu shablonni olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni yozuvlari o'zini dizayni ko'rinishiga qarab tanlaymiz va o'zimizga kerak bo'ladigan, masalan, fonni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerga nima deymiz? Bu yerga slim deb yozamiz. Slim degani nima? Bu Google Переводчикка o'tib, ploskiy живот deb yozadigan bo'lsak, slim stomach deb chiqadi. Ya'ni slim degani o'sha ozg'in degani emasmi? Va bizga mana shu narsa kerak bo'ladi. Bu yerdan tanlashimiz mumkin bo'ladi. Orqa fon masalan bu yerda yegulik turibdi. Bizga nima kerak? Ozg'in qorin kerak bo'ladi. Masalan, mana shu birinchida turganini tanlab qo'yishimiz ham mumkin. Ko'rdingiz, juda ham ajoyib. Endi nima qilishimiz kerak? Bu yozuvni o'zgartiramiz. Ustiga bir marta bosamiz va bu yerga nima yozdik? Ko'rdingizdek, nomini yozdik. Ya'ni dars o'tadigan odamni nomi Aleksandr edi va mavzu nima? 7 kun ichida ozg'in qoringa ega bo'lish. Surat ham to'g'ri kelyapti, nom ham. Bularni o'zgartirishingiz mumkin. Ustiga 2 marta bossangiz, xohlagan nomingizni yozasiz va bir marta bosib turib, bu yerdan to'g'rilashingiz mumkin bo'ladi. Kengligi yoki bo'lmasa katta kichikligini mana bu yerdan umumiy hajmini o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda xohlasangiz o'zingizga yoqqan boshqa shriftlarni tanlab qo'yishingiz mumkin. Ostidagini ham xuddi shu tartibda o'zgartirasiz. Va endilikda nima qilamiz? Buni saqlab olishimiz, ya'ni saqlanib qilishimiz mumkin. Bu yerda save tugmasini bosamiz, ya'ni saqlab olish. Bu saqlanib qilish ekan, bu yerda download, bu yerda yuklab olish tugmasi bor ekan, buni bosamiz va web optimization JPEG ko'rinishida saqlab olamiz. Ko'rdingizmi? Bizning kompyuterimizga tushdi. Va endilikda Pinterest profilimizga qaytamiz va bu yerdan nima qilamiz? Bu yerda masalan pastda plus belgisi bor, telefonda ham xuddi shunaqa bo'lsa kerak. Plusni bosamiz va bu yerdan daskani bosamiz, ya'ni daska sazat qilishimiz kerak bo'ladi. Va nima qilamiz? Bu yerdan mana bu nomni copyright qilib olamiz. Oldiniga va endi qaytadan bosib, bu yerga живот 7 kun ichida deb yozamiz va sazat tugmasini bosamiz. Xo'p, bularni qo'shishni kerak yo'q, gotovni bosamiz. Xo'p, endilikda nima qilamiz? Endilikda biz mana bu uchta tugmani bosamiz va izminite doskuni bosishimiz kerak bo'ladi va biz opsiyani yozishimiz kerak va aytib o'tishim kerak, boya bizga ko'rsatilgan suratlarni qo'shmadik va aynan biz qo'shmasligimiz kerak edi, lekin boshqa odamlar o'zi dosku yaratgan paytida o'sha narsani qo'shadigan bo'lsa, uni akkauntidan bizni masalan pinlarimizni ko'rish orqali ham bizni pinlarimiz avtomatik tarzda rivojlanishi boshqa odamlarga tarqalishi mumkin bo'ladi. Ya'ni podlista qilgan hisoblanadi o'zini Pinterest akkauntiga. Bizni postimiz agar yuqorida ko'rinib turadigan bo'lsa, odamlar podlista qiladi va o'sha odamlarni akkauntidan bizni postimiz ko'rilsa ham bizga promotorlar yoziladi va o'sha postimiz ostidagi bizni offerimiz targ'ib qilinib, rivojlanib odamlar sotib oladigan bo'lsa biz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xullas, nima qilamiz? Bu yerga hozir opsiyani yozishimiz kerak bo'ladi. Aytib o'tganimdek, o'zimiz yozishga hojat yo'q, yana sun'iy intellektga murojaat qilamiz. Xo'p, endilikda bu yil nima deymiz? Bu yil saytga o'tish chaqirig'i bilan bizga mana shu mavzuda opsiyani ber deb bunga yozamiz va bizga mana shu ko'rinishdagi javoblarni berdi. 2 marta yozib ko'rdim, ya'ni ikkalasini ham solishtirib ko'rishingiz mumkin. Qaysi biri yoqadigan bo'lsa o'shani copyright qilib olishimiz mumkin. O'qib ko'ramiz. Menga ikkinchi variant ko'proq yoqdi. O'zi unchalik o'qib ham o'tirmadim, lekin ikkinchi variantni ola qolamiz va bu yerga joylashtiramiz. Bu yerda ham aytgandek 500 simbol ekan, mana buni o'chirib tashlaymiz. Bo'ldi, yomon emas. Gotovni bosamiz. Va endilikda nima qilishimiz kerak? Bizning doskamiz yaratildi. Endi esa bu doskaga ko'proq pinlar qo'shishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun yana biz sun'iy intellektga qaytamiz va mana shu ko'rinishdagi zapros jo'natamiz. Ya'ni mana shu mavzudagi 20 ta zagalog yozib berishini so'raymiz. Hozircha 14 tani yozib berdi. Yomon emas, bular ham bo'ladi. Endilikda nima qilishimiz kerak bo'ladi? Yana biz Snappa saytimizga qaytamiz. Create graphic ni bosamiz va bu yerdan yana Pinterest ni tanlaymiz. Bu yerdan ham endilikda bu yerda Canva'ga qaraganda biroz yomonroq ekan, chunki bu yerda poisk yo'q, shablonlarni poisk bo'yicha izlash yo'q ekan, shuning uchun o'zimiz izlashga majbur bo'lamiz o'zimizga yoqadigan shablonni va keyin suratlarni almashtirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, mana shuni tanlaymiz va bu yerda yana suratini slimga almashtirishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, orqasiga mana shunaqa fon tanladik, endi bu ustidagini o'chirib tashlashimiz mumkin. Buni ham backgroundga bosib turib, o'zgartirib mana shu tarzda qo'yamiz va mana shu ko'rinishga olib keldim. Ya'ni bu yerda bizga
yaratıp bergan mavzularını 14 ta mavzu yaratıp berdi va o'shalardan birinchisini masalan bu yerga joylashtirdim. Shunchaki nom yozdim, biroz o'zgartirish kiritdim va orqasiga mana shu fonni qo'ydim. Albatta bu yerda fonlar ko'p, ko'rib turganingizdek har xilni tanlashingiz mumkin, buni tanlashingiz mumkin. Mana bularni xohlagan bittasini tanlab qo'yishingiz mumkin. Shunchaki misol tarkibida ko'rsatib o'tayman. Va nima qilamiz? Davlat bo'lsamiz va yana JPEG ko'rinishida saqlab qo'yamiz. Va ikkinchi yana pinimiz uchun yana create'ga qaytishimiz kerak bo'ladi va bu yerdan yana Pinterest tanlab turib boshqa shablon yaratamiz. Ya'ni yozuvlari har xil, masalan mana buni olishimiz mumkin bo'ladi. İkincisiga va ikkinchisida ham yana mana buni copyright qilib olamiz, bu yerga qaytamiz, o'zgartiramiz va albatta kichraytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi mana shu joyga sig'adigan qilib. Va mana shu ko'rinishda tayyor qildim, lekin mana bu fonni olib tashlaymiz. Bu yerga masalan Expert Alexandra Bonini deb mana bu yerni o'zidan copyright qilib olib joylashtirdim. O'zi kichkina yozuv bor ekan, olib tashlashni xohlamadim. Xullas ikkinchi mavzumuz ham tayyor bo'ldi. Bu yerda backgroundga o'tamiz va yana slim deb izlaymiz. Xo'p, mana shu ko'rinishda qildim. Bu juda ham zo'r emas albatta, lekin bo'ladi. Buni ham ikkinchi pinimiz qilib olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Hozir hammasini o'zim tezkorlik bilan qilaman va keyin videoni davom ettiramiz. Xo'p do'stlar, bo'ldi. Suratlarni bir nechta yasab oldim. Endi nima qilishimiz kerak bo'ladi? Endi esa Pinterestga qaytamiz va bu yerdan yana o'sha bosh sahifaga qaytib turamiz. Yoki bo'lmasa mana bu yerda создат pinni bosishimiz mumkin, yoki bo'lmasa bu yerda plusni bosib turib pinni bosishimiz mumkin. Xullas yo'li ko'p. O'zi biroz tushungan odam ijtimoiy tarmoqlarga tushunib oladi. Endi nima qilishimiz kerak bo'ladi? Bu yerga nazvani yozamiz. Ya'ni birinchi suratimizning nomi nima edi? Biz qaysini yaratdik? Masalan, mana bu birinchi mavzumiz. Buni copyright qilib olamiz, Pinterestga qaytamiz, bu yerga joylashtiramiz. Endi esa o'sha suratimizni bu yerga joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Mana shu surat edi, ko'rib turganingizdek buni joylashtirdik. Endi nima qilamiz? Opsiyani yozishimiz kerak bo'ladi. Opsiyani qayerdan olamiz? Yana biz mana bu saytga qaytamiz. Buni menga mana shu mavzudagi, ya'ni biz o'zimizni o'zi yaratib bergan mavzuni yozamiz va shu mavzudagi opsiyani yaratib ber qisqaroq deb yozishimiz mumkin bo'ladi va bunga jo'natamiz. Va sayt ishlamay qoladigan bo'lsa, albatta sahifani bir marta yangilaymiz va keyin ishlab ketar ekan do'stlar. Va bizga yaratib berdi, ko'rib turganingizdek buni copyright qilib olamiz va Pinterestga qaytib bu yerga joylashtiramiz. Teglari bilan yaratib beradi, ko'rib turganingizdek teglari bilan yaratib berdi. Va endilikda nima qilishimiz kerak bo'ladi? Bu opsiyani ham joylashtirganimizdan so'ng bu yerga ssilka qo'yishimiz kerak. Ko'rib turganingizdek Pinterestda buni iloji bor. Endi nima qilamiz? Biz offerimizga qaytamiz. Boshida aytib o'tgandek, bu endilikda bizga kerak bo'ladi. Bu yerda aytib o'tgandek ssilkani yaratishimiz mumkin bo'ladi. Bosamiz, redirectdan ssilkani bosamiz. Va bu yerda o'zi video boshida ko'rsatib ham o'tganimdek, bu yerdan masalan drugoyni tanlab qo'yamiz. Bu yerda xohlagan bir domenimiz tanlashimiz mumkin bo'ladi. Top webinar yoki my школа ni tanlab qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Xullas va сохранить ссылканы bosamiz va mana bu ssilkani copyright qilib olishimiz kerak bo'ladi. Buni esa endi Pinterestga o'tib bu yerga joylashtiramiz va сохранить tugmasini bosamiz va ko'rib turganingizdek bizni pinimiz joylashtirildi. Ko'rib turganingizdek mana shu doskani ichida, ya'ni 7 kun ichida plosky живот degan doskani ichida joylashtirildi. Ko'rib turganingizdek bu yerda bizni pinimiz va bizni saytimiz, ya'ni bizga berilgan sayt joylashtirilgan. Bu yerda yana boshqa ideyalar mavjud. Ya'ni odamlar kimdir 7 kun ichida qorinni yo'qotish degan mavzuni izlaydigan bo'lsa va qaysidir pinga kiradigan bo'lsa, u yerda yana shunga o'xshash mavzular ko'rsatilib turadi. Ya'ni bizni pinimiz ham mana shu joyda ko'rsatilib turishi mumkin va shu orqali biz yana ko'proq trafik olishimiz mumkin bo'ladi va bizga bizni pinimiz yoqqan odam masalan unga kirishi mumkin, o'qib ko'rishi mumkin va bu yerda ko'rsatilgan suratni ustiga bosadigan bo'lsa, telefonda suratni ustiga bosadi, kompyuterda esa bu yerda saytni o'zi ko'rsatib turadi va saytni ustiga bosadigan bo'lsa, biz bizni mana shu bizga berilgan landingga o'tkaziladi va buni ham o'qib chiqadi masalan va pastroqqa tushib start chastnikini bosishi mumkin bo'ladi. Bu yerda batafsil yozilgan, pul yozilgan, masalan yoqadigan bo'lsa, pul ma'qul keladigan bo'lsa, оформить заказni bosadi va elektron pochta ismi va telefon raqamini yozib qoldiradi, оформить заказni bosadi va o'sha odamga telefon qilinadi. Saytning egalari o'zlari telefon qiladi. Biz hech nima qilishimizga hojat yo'q va shundan so'ng mana bu pulni to'laydigan bo'lsa, bizga bundan hozir aytishi mumkin 2500 rubl to'laydigan bo'lsa, opsiyaga qaytamiz. Xo'p, 30% berilar ekan, ko'rib turganingizdek va bu 735 rublni tashkil etar ekan. Oddiygina bitta odamdan 735 rubl ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Kuniga 10 ta odam balkim ko'rishi mumkindir. Chunki Pinterestning trafiki albatta juda ham ko'p hisoblanadi. Shuning uchun yaxshigina trafik olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni odamlar ko'p kiradi. Va shu tarzda nima qilishimiz mumkin? Shu tarzda yana pinlarni qo'shib chiqamiz. Ikkinchi pinimizni qo'shishimiz mumkin. Xo'p, mavzuni yozamiz, zagalovkani yozamiz, opsiyanasini ham bo'yay
ko'rsatib o'tganidek, yana shu tarzda takrorlaymiz. Bu yerdan buni copyright qilib olamiz va mana bu mavzuning o'rniga ikkinchi endi mavzumizni joylashtiramiz. Va buni yozishimiz kerak bo'ladi, yuborishimiz kerak bo'ladi va bizga yana opsiyani tayyorlab beradi. Uni ham kiramiz, bu yerga yana joylashtiramiz. Xo'p, hozir pastga tushmay qoldi, saqlayib bosib turamiz. Xo'p, va yaratildi, lekin silka qo'ymadik, chunki sayt qotib qolganligi uchun va izmenitni bosib, bu yerga hozir boyagi mana bu silkamizni qaytadan joylashtirishimiz mumkin bo'ladi yoki o'zgartirish kiritishimiz mumkin bo'ladi. Saqlayni tugmasini bosamiz va yana saqlayni bosib qo'yamiz va endilikda yana bu pinimizni ko'rgan odamlar yana bizning saytimizga o'tishi mumkin bo'ladi. Bu mana shu ko'rinishda oxirgi pinimni ham hozir joylashtiraman va menimcha maqsadi tushunarli bo'ldi, yetib bordi degan umiddaman do'stlar. Shunchaki hech nimani o'ylab topishingizga hojat yo'q. Tayyor sizning o'rningizga masalan saytdagi shablonlardan foydalanishingiz mumkin yoki sun'iy intellektdan foydalanishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek sizning o'rningizga tekst yozib beradi va tayyor ularni joylashtirib chiqasiz va sizning pinlaringizga odamlar kirib, saytga o'tib, o'sha kursni sotib olishlari mumkin. Bo'ladi va biz pul ishlashda deyarli avtomatik va passiv ravishda davom etishimiz mumkin bo'ladi. Xohlagan odam mana bu videolarni YouTube'dan skachat qilib pinga joylashtirish ham mumkin bo'ladi. Bu yerda sazat pin ideyani bosib turib video joylashtirish imkoni ham mavjud va doskani har xil yaratishingiz mumkin. Masalan, bu yerda bosib turib doska yaratishdan oldin bu yerda masalan ploskiy живот za 7 dni degan doska yaratganmiz. Siz bosib turib bu yerda ploskiy живот упражнение yoki неделю эстетика bo'ladimi yoki bo'lmasa 30 kun degan masalan 30 kunni yaratishimiz mumkin. Buni bosamiz va sazatni bosamiz va bularni qo'shishga hojat yo'q. Gatoni bosamiz va endi ushbu doskaga ham aynan ushbu mavzudagi 30 kunlik mavzudagi pinlarni joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda ham bosib sazat pinni bosamiz va lekin mana bu joyda aynan ushbu doskani tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalan, ploskiy живот 7 kunlikmi yoki 30 kunlikmi? Masalan, biz 30 kunlik mavzuga joylashtirmoqchi bo'lsak, ushbu pinimizni bu yerga suratni yuklaymiz, bu yerga saqlanitni bosib qo'yamiz. Ya'ni bizni pinimiz aynan 30 kunlik degan mavzuga joylashtiriladi. Private'ni bosamiz va kirib ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda FC pinlar, bu yerda 30 kunlik, bu yerda 7 kunlik. Ko'rtunizdek mana shu tariqa har xil mavzularni yaratishingiz mumkin bo'ladi yoki dieta deb yozadigan bo'lsa yana turli xil mavzular chiqib keladi. Dieta minus 10 kg masalan buni olib turib yana doska yaratishimiz mumkin. Shuni orqasidan yana mana shu amallarni yana takrorlan amalga oshiramiz. Shunchaki nomini o'zgartiramiz. Shunchaki nomini o'zgartirib ishlashni davom etaveramiz do'stlar. Shu orqali biz trafik olamiz. Xullas, keyinchalik bu saytdan pul chiqarishga keladigan bo'lsak, bu yerdan bemalol Kiwi hamyoningizga pullarni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda yozilgan masalan 7 kun ichida bizning hisobimizga pullar tushib kelishi mumkin ekan. Agarda yakka tadbirkor yoki yuridik shaxsga chiqarmoqchi bo'lsangiz, albatta shu kunning o'zida bank hisobingizga o'tishi mumkin. Kiwiga bo'ladigan bo'lsa, bir hafta ichida bemalol pullarni chiqarib olishingiz mumkin. Hech qanaqangi qiyinchiligi yo'q do'stlar. Xullas, ideya yoqqan bo'lsa, mavzu yoqqan bo'lsa, albatta kommentarda fikringizni yozib qoldiring. Bu videoni yozish uchun to'g'risi 5-6 soatlab vaqtim ketdi. Shuni qadrlaysizlar degan umiddaman. Shuning uchun like, kommentariya va ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan ham videoni baham ko'rish esingizdan chiqmasin. Xullas, barcha silklar EasyMoney shu 777 Telegram kanalida bo'ladi. Hamma yomat, salomat bo'ling.